farzandi uchun qilib tavakkal. Birovning eshigini ochgan ayolsiz. O'zimiz kelinga sep qilib avval men uchun eslasam shirin xayolsiz. Boru budun sarflab to'yga, uyimning bekasi degan o'zingiz. Xato qilsam ba'zan cho'mibla o'yga, ko'p yumib ketgansiz ona ko'zingiz. Ha, ona derman, qaynonam emas. Sizlar bilan axir o'tmoqda umrim. Kelinmanlik paymonam to'lmas. O'g'lini bergan gavhari do'rim. Bolasining bolasiga shodlanar chinon. Birovga demagan meni hech yomon. Ulguray olmoqqa duoyingizni men ham bo'lurman sizdek oyijon. Ba'zida bilmayin og'ritdim diliz. Qizim deb yana berdingiz imkon. Mingta so'z demay tiydiz diliz. Siz bilan azizdir ona bu makon deya o'zlarini chiroyli nomalariga yakun yasashibdilar. Marhamat, sizning ham aytmoqchi yaxshi tilaklaringiz, duolaringiz bo'lsa, o'zlari ham eshitadilar, yo'llab qo'yishingiz mumkin. Xo'p, rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Hammaga yaxshi kayfiyat ulashib yurishda charchamanglar. Alloh kuch-quvvat bersin. Men hammaga tilayman, yurtimizga avvalo tinchlik, totuvlik, xotirjamlik tilayman. Hammani xonadonida xayr barakot bo'lsin, ro'zg'orlar to'kin, sochin bo'lsin, rizqlari behisob bo'lsin. Men shuni Allohdan so'rayman. Odil podshoning yurtida yashayapsiz. Avvalo bizga Xudoning bergan eng katta ne'mati deb bilaman.